Эчкечтен бар, 30 килограмм. 40 000 сомдон болду ина. 40 ба, 45 бага, 30 килограмм. Үженч балык базарында ина. Местный, не жак балык. 40 000 сомдон болду ина. Балыклар. 32 000 сомдон болду ина май башча. 30 000 сомдон берлери. Африка лаккалары ина. Бакылган. Сазанлар нече сомдон болду туста? 50 000 сомдон болду ина. Сазанлар Үженч балык базар. Мында лаккалар бар. 50 000 сомдон болуп турат экен сазанлар. Болду сазанлар уста? Булар? 65, 5 килограмм. 5 кило 65 000 сомдон болду ина. 65'ten 5 kilo. 65 000 сомдон болду. Kira 800, Neyisi balık azar? 5 kiloluk sazanlar ina. Мына караңдар. Таза живой. Yılan balık neden boldu usta? Dakika 25 milyon. Yılan balık yavayı. Yavayı. 65 milyon. 65 000 сомдон болду yılan balıklar. Genç balık pazarı. Benim dakika. Kazanma. Kelaverasiz. Balık. Бүгүн 2 январь ина. 2026 yıl 2 январь balık pazarı. Үженч balık pazarında savda болуп турду ина. Sazanlar 40 000 сомдон болуп турду ина. 40 000 сомдон. Ина sazanlara kelaverasiz. 45-40 000 сомдон болуп турду sazanlar. Sazanlar 45 000 сомдон болуп турду ина. Genç balık pazarında ina. Мына balık pazarı. Yava ilan balıklar var ina dostlar ina. Yava ilan balık. Genç balık pazarında ina. Мына balık pazarı. Şu balıklar neden bu tuttu bakasın bir aytıp bereyim usta. 15 bin son kilo. Kilosu 15 000 сомдон болду ина. Май башча кичкене. 15 000 сомдон ина. Мына балык базары. Давай, дура. Yine YouTube'dan başka YouTube'dan al. He. 12 000 сомдон ина balık bazarda alıp kordurup ketaverasiz ina saboyati. 11'den 5 liradan köp bolsa 11'den. 5 kilodan 5 kilodan ko'p bo'lsa 11 000 so'mdan ko'rib berasan. Farkı yok balık. Sazan mı maybaş köp. Tamam. Bu yerda yana balıklarni olib, orttirib, tozalab beradilar bizi keyin ko'rdirib olib ketsangiz, qani aytib bering. 9'dan 6. 9dan 6gacha balık bozorida yana Urganch balık bozorida kelaverasiz yana shunda. Saboy balık ko'rib beradi. Az ustanmondan da ishladim. Benim mesleğim aynen. Mana balık ko'rdirmoqqa kelaverasiz yana zakasdan balıklarni. Ağandan beri taşlandan bir gün. Ama shularni tushirib beramiz. Ana tushirmadingda, ha? Ava. Kelaverasiz. Ava. Bratlar, Ava. Qachon chiqadi? Bugun chiqadi. Kanalda kanal. Interesting TV Xorazm degan kanaldan chiqadi. Interesting TV Xorazm. Hozir kanalni ko'rsatib o'taman sizga. Mana. Baliq ko'rdirmoqqa kelaverasiz. Yaxshi. Mana. Yo'q, ha, ya'ni markasini qarab turibdi. Ko'rinmaydi, buyog'ini tushirma. Baliq bozoriga kelaverasiz. Yana Ugolovoyda joylashgan yana Saboy baliq ko'rib boradi место. Yana baliqlar yana. Kelaverasiz yana. Saboy ko'rdirib olib ketaverasiz yana. Yana. Ağa to'yni baliq 50 kilo savdo. 50 kilo yana to'ya pishib tursa ekan yana baliqlar. 11dan pishirdik. 11 ming so'mdan bo'ldi yana. Bu yerda yana shunda baliqlarni pishirib, korobkaga solib berib beradilar yana baliqlar yana. Ajoyib yana. Ağa 3000 so'mdan tutib beradilar. 3000 so'mdan tozalab beradilar baliqni. Ha, baliqlarni Ko'proq bo'lsa 2,5 dan tutib beradilar. 2,5 ming so'mdan ham yana to'yasangizlar tozalab ortib beradilar. Keyin bu tarafda usta to'g'ri pishirib beradi yana sizlarga. Yava. Pishirib beradi. Ava yana. Baliqlar yana to'ya pishirib turibdilar. Yubileyimiz yaratgan yaxshi. Ha, to'ylar ham borib ham to'ya borib ham Pishiradi, borish. Bu yerdan yetib Ha, bu yerda pishirib berasan. Shu yerda pishirib beradi. Ha, shu yerda pishirtirib olib ketasiz. 9-6 shu yerda. 9-6 shu yerda Urganch baliq bozorida yana. Mushda yana. Shu yerga kelib pishirtirib olib ketaverasiz. Saboyat. Baliqlarni yana. 12 bog'a. Mana. 50 kilo. Mana baliqlarga qaranglar. Свежий, toza, mazali bo'lib pishgan yana. Zakasnoy bu. To'ya pishib turibdi yana. 50 kilo baliq. Mana. Bunda baliq yog'lari yana. Yana baliq ikralari bunda yana do'stlar yana baliq ikrasi yana tozalangan baliqlar yana. Pishirtirib olib ketaverasizlar to'ya. Yana. Kelaverasizlar do'stlar yana. Urganch baliq bozori yana do'stlar.